Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun sizlar bilan Semiz haqida Ibn Sino fikrlarini bo'lishamiz. Ta'sirda eng kuchli qismi shirasidir. 3-chi darajada sovuq va 2-chi daraja oxirida xol. Bunda burishtirish xususiyati bo'lib, qon ketishiga va davomli oqmalarga mani bo'ladi. Ozuqligi ozdir, lekin yomon emasdir. U safroni kuchli ravishda ko'chiradi. Bu bilan so'gallarni qiradilar. So'gallarni kayfiyati bilan emas, balki xosiyati bilan qo'poradi. Buzilish xavfi bo'lgan issiq shishlarga va saramasga quyuq surtma bo'ladi. Uni sharobga aralashtirib, boshni yuvilsa, boshdagi toshmalarga foyda qiladi. Dag'allikni silliqlaydigan xususiyati bilan tish qamashganini ketkazadi. Loqqillaydigan issiq bosh og'rig'ini bosadi. Shirasi qattiq burishtiruvchanligi bilan qon tuflashni to'xtatadi. Ichish va quyuq holda surtish me'da yallig'lanishida foyda qiladi. Yallig'langan jigarga ham foyda qiladi va safro qusishni to'xtatadi. Ishtahani tushiradi. Ichak shilinganida va safroli ich surishda semizot bilan huquqna qilinadi. U buyrak va qovuq og'riqlari va ularning yaralariga foyda qiladi. Ko'pincha shahvoniy hisni kesadi. Hatto qo'shilish qobiliyatini yo'qotadi. Suvi esa qonli bavosirga foyda qiladi. Shirasi qovoq urug'iga o'xshash gijjalarni chiqaradi. Semizotni qovurib yeyilsa ich surishini to'xtatadi. Issiq isitmalarga foyda qiladi, deydi Ibn Sino tib qonunlari kitobida. Hozircha shular. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.